chorak asr katta bir davr. Mana shu davr ichida partiya nimalarga erishdi, qayerda edi va qayerda hozir? 25 yil oldin qayerda edi, hozir qayerda? Erk partiyasi 90-yil 30 aprelda ta'sis qilindi. Ya'ni ta'sis qurultoyi o'tdi va shundan beri mana 25 yil o'tibdi. Bu 25 yillik masofaga qaraydigan bo'lsak, o'sha partiyaning nisbatan o'sha ozodlik mavjud bo'lgan bir davrda, ya'ni 90-yilda xususan, hatto bir yilga ham yetmagan bir davr ichida qilgan ishlari, haqiqatan ham partiyaning qilgan ishlari tarixiy ishlar desa hech mubolag'a bo'lmaydi. Haqiqatan tarixiy voqealarga imzo qo'ydi bu partiya. Garchi yosh bir partiya edi va uning liderlari ham tajribali siyosatchilar emas edi. Shunga qaramay, o'sha tarixiy bosqichda o'rtaga chiqqan bu tashkilot o'zining nomini o'sha O'zbekiston tarixiga yozdirdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Va agar bugun bu partiya haqida hech narsa deyilmayotgan bo'lsa, bu partiya haqida gapirish taqiqlangan bo'lsa, bu rejimning vaqtincha o'sha muvaqqat rejimning, bugungi Karimov rejimining bosqichi ostida bo'lyapti va buning hech qachon tarixni o'zgartirishga qurbi yetmaydi va tarix bu partiyaning O'zbekiston tarixida katta rol o'ynaganini mutlaqo bir kuni kelib aytadi. Shubhamiz yo'q. Xususan aytiladigan bo'lsa, partiya erk partiyasi O'zbekistonning mustaqilligini bayroq qilib ko'tarib chiqdi va u mustaqillikka erishish uchun konkret qadamlar qo'ydi va 90-yil 20-iyun kuni o'sha O'zbekiston mustaqillik deklaratsiyasini tayyorlab parlamentga taqdim etdi. Parlament bu deklaratsiyani qabul qildi. Ya'ni O'zbekistonning mustaqilligini rasmiy o'sha qabul qildirgan partiya erk partiyasidir. Va bu juda katta bir voqea edi aslida. Bugun uni qayta ushlab yasamaslikka harakat qilishyapti hokimiyatdagilar va o'zlarining o'sha paytdagi tutgan pozitsiyasining naqadar xoinona ekanini yashirish uchun va o'sha paytdagi tarixni bo'yab ko'rsatish maqsadida partiyaning butun faoliyatini xalqqa, xalqdan yashirishga harakat qilyapti. Lekin bugun o'sha 40 yoshiga, 30 va 40 yosh ichidagi butun o'sha paytda yosh bo'lgan avlod bu partiyaning nima ekanligini biladi va unutgani yo'q. Hozir men mana Sol aka men hozir internetga kirib Wikipedia tarmog'idan mana partiya haqida bir ma'lumot bor, lekin bu Wikipediyada 93 yilgacha bo'lgan ma'lumotlar bor ekan. Go'yoki 93 yildan keyin partiya faoliyati to'xtab qolganday. Sizning nazaringizda qanday? 93 yildan keyin biz chiqib ketdik nimaga? Ya, shaxsan men chiqib ketdim. Ko'p liderlar ba'zilari qamoqda qoldi va ba'zilari surunga chiqib ketdi. Shuning uchun ham partiyaning albatta faoliyati sustlashdi. Faqat biz emas, umuman partiyaning butun tashkilotlar sheriklariga katta bosim boshlandi 92 yildan boshlab. Bu bosim yil o'tgan sari kuchayib davom etdi va bugun ham davom etyapti. Albatta, bunday baskir zamonida, baskir davrda partiyaning normal faoliyat ko'rsatishi mumkin emas. Partiya ro'yxatga olingani yo'q. Nimadan keyin, o'sha 93 yildan keyin va saylovlarga kiritilmayapti va doimiy har qanday majlis, kichkina majlis ham o'sha mirshablarning qurshovida o'tayapti. Bunday bir vaziyatda partiyaning albatta normal faoliyat ko'rsatishi hech mumkin emas va shu shartlarga, sharoitga qaramay yana biz o'zimizning partiyaning o'zini pozitsiyasini aytishga harakat qilyapti 25 yildan beri. Asosiy faoliyat yurt tashqarisidan bo'lyapti, shundaymi? Ya'ni bizning asosiy faoliyat O'zbekiston tashqarisida bo'lyapti, chunki ichkarisida faoliyat ko'rsatish deyarli imkonsiz. Lekin baribir ham ichkarida ham o'sha qo'lidan kelguncha insonlar o'zining gapini aytishyapti. Endi Sol aka, hozir partiya qayerda va nima ishlar bilan shug'ullanyapti? Ko'rib turganingizdek, bu bir rutin protsess ketyapti.
partiya aslida o'tgan yil bir qurultoyni o'tkazishga harakat qilib ko'rdi, 13-yil, 2013-yilda to'g'riroq navbatda qurultoyni, ammo unga yo'l berishmadi va qurultoy uchun qurultoy o'tkazish uchun belgilangan otelga borib, mehmonxonaga borib tahdid qilishdi va qo'rqitishdi va ular biz bilan o'sha tuzilgan shartnomani bekor qilishga majbur bo'ldilar va bizga muhtarmani o'tkazish uchun joy boshpana topolmadik, o'tkazolmadik. Undan tashqari butun delegatlarni o'sha bir kun oldin, qurultoy belgilangan kundan bir kun oldin hammasini uyiga borib yo kaltaklashdi, yo hibsga olishdi va yoki o'g'irlab ketishdi. Ya'ni shunaqa tiltilli qurultoyni o'tkazishga bizga yo'l bermadi. Mana shunaqa bosqi ostida yashayapmiz, ya'ni ahvol shu. Ammo baribir ham yuqorida aytganimdek biz faoliyat to'xtatganimiz yo'q, xalq ichida propaganda olib boryapmiz, rejimni nima ekanini gazetamiz, internet gazetamiz tarqalyapti. Internet gazetamizga 67,000 kishi a'zo va o'sha mail orqali gazetamizni, bir kun yurt gazetasini, partiyaning gazetasini olyapti. O'zbekiston xalq harakati bilan birga